Sog'inch. Sog'inch so'zini ma'nosi juda ham katta, ayniqsa bir qiz o'zini uyida voyaga yetib, o'zga xonadonga kelin bo'lib ketgandan keyin menimcha eng ko'p narsa bu sog'inchni bo'lsa kerak, qiynaydigan. Bugani shunday ota-onasini yaxshi ko'radigan, imkon bo'lsa faqatgina ota-onasini xursand qilishni niyat qilib yurgan farzand Dildoraxon opamizni niyatlarini amalga oshirish uchun Namangan viloyati 3 tumani Olmurt qishlog'iga keldik. Bugun mehribon onalari Fotimaxon onamni 68 bahorlari Xudo xohlasa 6-iyun kuni esa Baxtiyor otajonimni ham shukrona kunlari bo'ladi. Bugun farzandlari Botirjon aka, Iqbol opa, Alisher aka, Irodaxon opa, Shohistaxon hamda Gunoraxon opalarga yaqindan yordam bergan xonadonga kuyov bo'lib kelgan Shuhratjon akamni hamda qizlari Dildoraxon opamizning e'tiborlarini ota-onaga ko'rsatamiz. Maqsadimiz bitta, faqatgina quvonch ulashishlik. Zo'r bo'ladi. Shodlik ko'chasi
sen üçün neylərini vergeni Bu minin anam, bu minin anam Keçələr minin bidarın Bən sen üçün neylər vergeni Kulu duada daim durgeni Bu minin anam, bu minin anam Bu minin mihriban anam Zab üçün canım birgən onam Bu minin mihriban onam Bizlər üçün ilə çəkən onam Bizlər üçün ilə çəkən larını boylab yurgan qadam boy Onamdan boyman çünki mihribanım ota onam Assalomu alaykum. Otajon yaxshimisiz? Alisher aka, assalomu alaykum. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq uchun juda ham baxtiyor kun. Negaki 68 bahorni qarshi olgan Fatimaxon onamning ko'ngillariga quvonch ulashishlik baxt nasib qilib turibdi. 6-iyun kuni esa yana bir shukrona kuni nishonlaydigan baxtiyor otamni mana shunday quvonchli kunlarga sherik bo'lishlik nasib qilyapti. Onajon, bugun sizni ko'zlaringizda beixtiyor g'am emas, quvonch yoshlarini ko'rdim. Quvonchdan yig'ladingiz. Ayni daqiqalarda eng baxtli ona kim? Mende. Eng baxtlisiz. Men. Farzandlaringiz ham eng baxtli ona bo'lishingizni xohlashgan edi. Bugun ana shu baxt yetib turishibdi hammalari. Bizning loyihamiz bitta ananasi bor. Va ananani buzmagan holatda sizdan so'ramoqchiman. Sizni juda ham ko'p yaxshi ko'rgan insonlar bor ekan. Hozir ismlarini aytsam, voy-voy deb yuborasiz. Hamma mehribonlaringiz birga bo'lib, jam bo'lib menga qo'ng'iroq qilishgan. Shu qo'ng'iroq qilgan insonni aniqlab olishim kerak-da. Kim deb o'ylaysiz? Hammalar. Hammalar maslahat. Hammalar nomidan kelganman, lekin qo'ng'iroq qilgan inson bor. Kim deb o'ylaysiz? Bittasini aytib ko'ringchi. Bilmadim. Yurak kim aytyapti? Ko'zlaringiz, ko'zlarga qarang. Kim? Hammasini, hammasi ham aytdi. Ota bilan ona shunday ekan, hech qachon nima deydi? Bir kishini o'ylamasaganda, ko'pchilik o'ylar ekan. Bugun Botirjon akamiz, Iqbola opamiz, Alisherjon akamiz, Irodaxon opamiz, Shohsaxon opamiz, Gunnoraxon hamda sizning kuyovingiz Shuhratjon akam
hamda bizga qo'ng'iroq qilgan qizingiz Dildoraxon opamizni hammalarning ko'nglini o'rgaydi ko'tarish uchun. Onajon, ayni daqiqalarda sizni xonadoningizga keldim. 68 bahorni qarshi opsiz. Farzandlar shuncha yaxshiligidan bugun sizning yuzingizda ajinkam. Otamning ham yuzlarida ajinkam. 68 bahorga o'xshamaysizlar. Baribir hozir sizlarga sportni qaysi tur bilan shug'ullanasizlar desam, baribir mehnat deysizlar. Har bir ota-onadan shu javobni oldim-da. Mehnat degan javobni oldim. Mana shu Allohim bergan chehrangizga, fayzingizga hech qachon ko'z tegmasin. Yuzlarga kirganingizda ham sizlarni quvonchingizga sherik bo'lishlik nasib qilsin. Onajon, bugun erta tongda tug'ilgan bir sher bor edi. Shu sher sizga nasib qildi. Doim yangi sher yozganimda birinchi bo'lib qaysi ona eshitarkan deb o'ylar edim. Bugun esa mana Dildoraxon opam sabab sizga nasib qildi. Har bir farzandni ota-onasi yonida tursa, menimcha eng boy farzand shu farzand bo'ladi. Duosi har doim yonimda yurgan, kulgusi har lahza yodimda turgan. Men uchun minnatsiz mehnatlar qilgan onamning borligi mening baxtimdir, otamning borligi mening baxtimdir. Yuzlari oyimsiz mehribon onam, o'zi demay bizni o'ylagan otam. Baxtimga bor bo'ling, yuzlarda otam, onam, sizning borligingiz boyligim otam, sizning borligingiz baxtimdir onam. Qo'ng'iroq qilasiz sog'misan deya, sog'indim bolama kela qol deya. Joynamoz ustida duolar qila, omadim so'ragan mehribon otam, omadim so'ragan mehribon onam. Mana shu so'zlarni hammasi sizning mehribon farzandlaringizni yuraklardagi so'zlari edi. Taassurotlaringiz qanday bo'lyapti, onajon? Qo'llaringizda go'zal gullar, otam bilan kiraylanib. Juda yaxshi. Do'ya farzandlarim ham hamisha umri uzoq, rizqi baland bo'lsin. Mana shunaqa yaxshilik kunlarda yurishaverishsin. Sizlarni ham tanjaningiz sog' bo'lsin. Mana shunaqa nimalarga hamisha xizmat qilib yuraveringlar. Bor bo'linglar, do'yo umringizni uzoq, ishlaringizni rivojini bersin. Eng katta orzuingiz nima, onajon? Mashhurlarni hammasini iqbolini ko'rib, baxt kamolini ko'rib yurish mashhur farzandlarimni hammasi. Faqat sizni farzandlaringizdan so'rash mani yodimdan ko'tarildi xolos bu narsani, lekin men aniq bilib turibman, har bir farzand shu narsani xohlasa kerak. Bitta orzu, bitta tilak bo'ladi har bir insonda, eng kattasi bo'ladi. Xudodan hech kimga aytmay so'raydigan. Farzandlaringizni orzusi nima deb o'ylaysiz? Bitta orzular, eng katta orzular nima deb o'ylaysiz? Hammalari ham endi sog'-salomat, sog' bo'lishlarini. Bizda sog' bo'lishimizni so'rashadi doimo, hammasi ham orzulari shu. Orzulari shu. Tilaklari nima deb o'ylaysiz? Tilaklari yaxshi kunlarda yurishsin. Ana endi men aytaman, agar to'g'ri bo'lsa to'g'ri deb qo'yasizlar hammanglar. Eng katta orzularim menimcha birinchi sog'ligingiz so'rashadi, lekin eng katta orzu boshqacha bo'ladi-da. Jannatda tochkaydir. Xudo xohlasa, sizlar bilan birgalikda Baytullohda yurishlik birgalikda eng katta orzular bo'lsa kerak. Tilaklari esa agar bu dunyoga qayta kelishlik baxti yana nasib qilsa, siz kabi mehribon ota-onaning farzandlari bo'lishlikni so'rashsa kerak menimcha. Eng katta orzular shu bo'lsa kerak. Bugun mehribon farzandlaringizni ana endi yuraklardagi so'zlarni eshitaman. Eng kattalar Alisher aka sizmi? Opammi? Opajon, niyatlaringiz? Ota-onamga umrlar uzoq bo'lsin, ilohim. Sog'-salomat yurishsin. Tanjonlari sog' bo'lsin. Mana shu nevaralarini ham baxt kamolini ko'rsin, nikoh to'ylarini ko'rsin, ilohim. Rostdan ham to'g'ratdingiz, oilaviy Baytullohga borish nasib qilsin, ilohim. Ilohim, ilohim. Ayting endi, sizni yaxshi ko'raman deng. Yaxshi ko'raman. Aka esali bo'lyapti. Yo, tushunib turib, bitta yaxshi ko'raman deb qo'ying bo'ldi. Yaxshi ko'rishim aniq-ku. Faqatdan yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin, aka, umringiz uzoq bo'lsin. Ota-onam umrlari uzoq, rizqlari baland bo'lsa, ikkalarini ham yaxshi ko'raman. Bosing endi bag'ringizga bitta.
Ko'p quchoqlaysizlar, endi biz ko'raylik endi. Umringiz sog' bo'lsin. Ota-onam umrlar uzoq bo'lsin, rizqlar baland bo'lsin. Mana shunaqa katta hajlarga birgalikda berib kelish oilaviy nasib qilsin. Uzoqda akam borlar, ularni ham. Ular ham tabriklab yetkizinglar deganlar. Botir akam. Ularni ham umrlar uzoq bo'lsin. Hammamiz oilaviy baxtli katta hajlarga birga berishlikka nasib qilsin. İlahim. Billa boraylik hamani yaxshi ko'raman dedi. Ana. Opa. Keling. Gapiringlar, gapiring. Keling. Estale bo'lyapti, bilaqsizlar. Uzoq bo'lsin. Ana qayoqlardan ko'pini ko'rasiz. Ko'zlaringiz bo'lmasin da nam. Tashvish g'amlar ko'payganda ham. O'g'lim deya yonimda turing. Ishonchimsiz o'zimning dadam. Sizdek meni o'ylaguvchi yo'q. Xato qilsam kuylaguvchi yo'q. Sinovlarda ko'nglim qilib to'q. Suyanchimsiz o'zimning dadam. Namozda eslab tunimda qissangiz bor har bir unimda. Hamma ketsa yomon kunimda yonimda siz o'zimning dadam. Yonimda siz ko'zim bo'lsa ham, tashvishlarim ko'payganda ham baxtim uchun asra Allohim, omon bo'lsin o'zimning dadam, omon bo'lsin o'zimning dadam. Mana shu so'zlarning hammasi sizning mehribon manacha farzandlaringizning so'zlari. Otajon, bugun onam shukrona kunlari. Sizning ham qalbingizda baribir niyatlaringiz bor onam uchun. Baxtimizga onajonimiz ham uzoq umr ko'rsin. Billa qo'sha qaraylik. Mollarimiz ham uzoq umr ko'rsin, nevaralarim ham hammamiz sog'-salomat bo'laylik. O'ringiz uzoq bo'lsin. Har bir turmush o'rtog'idan so'rayotgan bir narsam bor. Sizning eng yaqin do'stingiz, yaxshi yomon kuningizda sizga faqatgina nima deydi, yaxshi kuchlarni bergan onajonimdan rozimisiz? Roziman, xudo xolasa 100 marta, 1000 martadan roziman. Inshaalloh. Har bir ayol kishiga rozi qilishlik nasib qilsin. Bu savolni ha deb ham menimcha onam bera olmasalar kerakda. Bugun onam uchun men berdim. Qarang, nabiralaringiz hammalari shu yerda turishibdi. Yuraklarida niyatlari bor bularni ham. Niyatlarini eshitsak. Eng katta nabira kim? Nevara. Iloyo, baxtimizga doimo sog'-salomat bo'lib, bizni ham baxt-kamolimizni ko'rib yurishlar nasib ro'z aylasin. Iloyo. Masalan, juda ham yaxshi ko'raman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ringlar. Kelinglar qizlar. Maçamla bla babanla yaş koram ha. Umurumuzga sağaman bolsa. Vay yaşayın. Men babayımla bla açamla yaş koram ha. Baxtımızga sağ bolsa. Umurumuz uzoq bolsa. Qani? Bolib ol. Men babayım bla açam yaş koram ha. Sağ bolsa. Sağ bolsa. Maçam bilan babayım yaş koram ha. Umurumuzga sağ bolsun. Tanjalarımız sağ bolsun. En köp yaş koram ha. Vay yaşayın. Mi açam bilan babayım yaş koyama ömrümüzge sağ bozulsun. Vay maladesin. Mi açam bilan babayım yaş koyama 100 yaştan aldılar diye şahlarım. Vay yaşayın. Sağ ol. Açam bilan babayım katta acılığı var. Nasıl yaş koyarken? Yaş koyarsam sana mı? Yaş koyamadık mı? Açam bilan babayım yaş koyama baktılar geçen. Vay yaşayın. Endi gapira olmasak ham bu kichkintoy ham bitta videoga oldirib qo'yaman. Ismlari nima bo'ladi? Said Islom. Bobo qani bobo? Yaxshi ko'raman deb yuboring, bitta aytib yuboring. Bobo deb qo'ying. Voy mana, umrlari uzoq bo'lsin. Bugun mehribon oilani mana shunday mehrini ko'rishlik nasib qildi. Ana endi esa duoga otadan duo olaman. Otajon, bitta duo qilib bering endi. Ana iloho amin. Amin. Umrimizga, rizqimizga, kasb-korimizga xudo barakasini bersin. Sog'ligingiz, salomat bo'linglar. Nima niyat qilgansan, niyatlaringizni yetkazib, topganlaringizga xudo barakasini bersin. Yo'lingiz doim ochiq ravon bo'lsin. Doim yaxshilikni ko'rishaveraylik. Xudo o'z panohida asrasin, ishingizdan rivojini bersin. Allohu akbar. Xursandmisizlar? Bugun sizlar bilan mehribon farzandlaringizni o'rtaylarda kichkinagina bitta ko'prik bo'lishlik baxti menga nasib qildi. Onajon, har bir aytilgan so'zga farishtalar omin der ekanda. Bugun 68 bahoringizda ko'rishdim.
Ota siz necha yoshga kirasizlar? Men 71 ga, 21 ga bu 18 ga kiryapman. Xudo xohlasa 25 yoshga kirganingizda, ya'ni 100 yoshlarga kirganingizda sizlar bilan mana shunday ko'ngillarni olishlik menga nasib qilsin. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin.